Hammaga salom. Mening ismim Javohir, 23 yoshdaman. Xorazm Yangi bozor tumanidan. Hozirda men chuqurlashtirilgan Modjis kursida o'qiyapman. Bu kursni tanlaganimdan asosiy maqsad web dasturlash o'zi front-end va back-end taraflarga bo'linadi. Front-endni 6 oy o'qib bitta kursni tugatgandan keyin o'yladimki, faqat dasturchi bir yo'nalishda mukammal bo'lishi emas, front-end va back-end taraflarini ham bilish kerak deb hisoblaganim uchun keyingi 3 oyni shu yo'nalishni o'rganish uchun sarfladim. Mentorimiz Jalol Imomaddinov, do'stim desam ham bo'ladi. 1 yosh kattamiz, lekin o'quvchilar bilan juda yaxshi muomalaga kirisha oladi. Mavzuni iloji boricha yaxshiroq tushuntirishga harakat qiladi. Hozirda bitta proyekt ustida ishlayapman. U hali oxiriga yetmagan, lekin oz qoldi. Data uchun portfolio sayti bo'ladi bu. Unda datada o'qiydigan o'quvchilar o'z proyektlarini shu saytga qo'yadi va boshqa foydalanuvchilar bu saytga kirib, kim qanaqa proyekt yaratgan haqida ma'lumot oladi. Yo'nalishlarga bo'lingan bu saytda, masalan, arxitektura yo'nalishidagi o'quvchilar yoki back-end yo'nalishidagi o'quvchilar shu kabi yo'nalishlarga bo'lingan sayt bo'ladi. Saytga tashrif buyurgan odamlar data o'quvchilar qanday proyektlar yaratayotganligi haqida ma'lumot olishi mumkin. Biz so'nggi darslarda Prisma framework orqali database ustida ishlash amallarini o'rganyapmiz. Hayotimdagi eng muhim narsalardan biri menimcha mukammallikka erishish deb hisoblayman. Mukammallik deganda biror bir yo'nalishning professionali bo'lish. Masalan, dasturlashni men yaxshi ko'raman va dasturlashning professionali bo'lishni istayman. Kelajakdagi eng katta maqsadlarimdan biri dasturiy ta'minotga asoslangan global mahsulot yaratish yoki global xizmat yaratish desa ham bo'ladi. Bu mahsulot insonlar hayotida qandaydir yaxshi o'zgarish hosil qilsa, shu mening eng katta maqsadim.